Jamiyatda mavjud ijtimoiy muammolarni o'rganish va ularning yechimida jamoatchilik ishtirokini ta'minlashda nodavlat notijorat tashkilotlarining alohida ishtiroki bor. To'g'ri, bugun barcha nodavlat notijorat tashkilotlari birdek faol deyishga asosimiz yo'q. Biroq davlat tomonidan ularni moddiy qo'llab-quvvatlash masalasida alohida e'tibor qaratilishi ayni haqiqat. Birgina xalq deputatlari Buxoro viloyat kengashi huzuridagi nodavlat notijorat tashkilotlari va fuqarolik jamiyatlarining boshqa institutlarini qo'llab-quvvatlash jamoat fondi tomonidan e'lon qilingan joriy yilgi grant tanlovida 7 ta loyiha g'olib deb topildi va har bir loyihaga 50 million so'mdan jami 350 million so'm ajratildi. G'oliblar loyihalar ijrosiga kirishdi. O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi huzuridagi nodavlat notijorat tashkilotlarini va fuqarolik jamiyatining boshqa institutlarini qo'llab-quvvatlash jamoat fondi tomonidan mahallalarda obodlikni ta'minlash, sog'lom turmush tarzini, tibbiy va ekologik madaniyatni yuksaltirish mavzusidagi davlat granti 4-chi tanlovi e'lon qilingan edi. Mahalla xayriya jamoat fondi Buxoro viloyat bo'limi mazkur loyihada ishtirok etib, tanlov g'olibi deb topildi va 70 million so'm davlat grantini qo'lga kiritdi. Loyihaning tegishli bandida sport tadbirlarini tashkil etish belgilangan edi. Bu loyihani ma'lum bir bandida sport tadbirlarini targ'ib etish hamda sport musobaqalarini o'tkazish belgilangan edi. Mahalla xayriya jamoat fondi mana bugun o'sha sport musobaqasini tashkil etdi. Gimnastika sport musobaqasini. Albatta, o'quvchi yoshlarni yoki qolaversa yoshlarimizni bugungi kunda musobaqaga bo'lgan qiziqishlari juda ham ko'tarinki ruhda o'tmoqda. Fond tomonidan O'zbekiston gimnastika federatsiyasi, Buxoro viloyati hududiy bo'linmasi hamda Buxoro viloyati gimnastika sport turlariga ixtisoslashtirilgan sport maktabi bilan hamkorlikda 2011-2012 yillarda tug'ilgan yosh sportchi qizlar o'rtasida sport musobaqalari tashkil etildi. Меня зовут Садыкова Сабрина, я уже занимаюсь гимнастикой с 5 лет. Мы хотим стать чемпионом мира и олимпиады. Наша цель поднять наш флаг, и мы хотим, чтобы нами гордились, да, чтобы Узбекистан был самой лучшей страной в этом мире. Aytish joizki, ushbu musobaqa yoshlarning yozgi ta'tilini mazmunli tashkil etish va sportning gimnastika turi bilan shug'ullanib kelayotgan istiqbolli sportchilarni rag'batlantirishga xizmat qildi. G'oliblar mahalla xayriya jamoat fondining diplomi hamda esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar.